atacan. Yığlar zar zar, o ayt kakşar zar zar. Az yurt dostlar, sizler çoğun çöp taklif. Endilikte xonadoningiz uchun eng so'nggi dizayndagi sifatli, chidamli va eng arzon zavod narxlarida imzo eshigromlarni o'rnatishingiz mumkin. Siz xohlagan rangda va ko'rinishda yasab beriladi. O'lchamlarini olish va o'rnatib berish mutlaqo bepul. Batafsil quyidagi raqamlar orqali bemalol ma'lumot olishingiz mumkin. Bugun 2023-yilning 7-sentyabr sanasi. Taniqli xonanda Munisa Rizayevaning nikoh to'yi bo'lib o'tmoqda. To'y oqshomi juda chiroyli va fayzli bo'lib o'tishi ta'kidlanmoqda. To'y oqshomida deyarli barcha mashhur xonandalar qatnashmoqda, jumladan Ozoda Nursaidova, Yalla guruhi va boshqalar. Xonandagi barcha muxlislar nomidan baxt tilab qolamiz. Marhamat, batafsil to'y oqshomini tomosha qilib, videoga like bosishni unutmang. Davlat berib, minnat qilmas, beminnatim. Qadringizni goho bilib, goh bilmadim. Volidamning suyangani ey qimmatim. Yana bir bor sochim mayda o'ring otam. Baxtimizga doim osoq bo'lgan men ko'zlarim qaramoqsiz baxt qolmasin dunyoda men ko'rmagan yordan. I don't know.